Assalomu alaykum. İsmim Muslima. 17 yoshdaman. Shvetsiyaga kelganimda 5 yosh edim. 12 yil oldi. O'zbekistonda bog'cha, gimnastika, raqslar ruscha bo'lardi. Uyda esa o'zbek tili gapirilardi. Shvetsiyaga kelganimdan so'ng rus tili gapiriladigan narsalar shved tili bo'lishni boshladi. Maktab, bog'cha, ko'chada shved tili gapirilardi. Uyda esa o'zbek tili gapirilardi. 5-sinfdaligimda onajonim meni ingliz sinfiga qo'ydilar. Ingliz sinfida faqat ingliz odamlar o'qirdi va bu meni inglizcha gapirishga shart qildi. 6-sinfda esa fransuzcha o'rganishni boshladim maktabda. Va shu vaqtlarda Qur'on darslariga borardim, arabcha o'qishni o'rganishga. Va bu bilan aytmoqchimanki, o'zbek tilini ko'p joylarda ishlata olmasdim. Shuning uchun buni ko'rib onajonim Abdulaziz ustozni darslariga berishni boshladi. Boshida qiziqmadim darslariga, chunki meni o'zim fikrim bo'yicha bu darslar kerak emas edi. Shuncha til bilaman, o'zbek tili kerak emas deb bilardim. Lekin birozdan so'ng o'zimda o'zgarish ko'rishni boshlaganimdan keyin o'zim qiziqishni boshladim. O'zbek opalarimni ko'rib, ular bilan gaplashib, o'zbek tili ham kerak tilligini bildim. Va kitoblardan ham bildim. Boshida kitobni bir varaq o'qishga juda ham ko'p vaqt ketardi. Shuning uchun o'qimasdim. Lekin ular bilan o'zbek kitoblarini o'qishni boshlagandan keyin o'zimni dunyo qarashim o'zgarishni boshlagandan keyin bildimki, o'zbek kitoblari ham juda ham muhimligini bildim. Va qiziq. Men o'zgarish sezmadim. Ko'p o'zbek Shvetsiyada yashaydigan o'zbek odamlar bilan gaplashsam, ular menga aytishadi, haqiqiy o'zbek qizga o'xshaysan deyishadi. Bundan hayron bo'laman, chunki o'zbek qiz qanaqaligini bilmayman, qanaqa o'zini tutishini, qanaqa gapirishligini bilmayman. Lekin bilaman bitta narsani, shu Abdulaziz ustozning darslaridan keyin o'zimni shunaqa tutishni boshlaganligimni, shunaqa gapira olishni boshlaganligimni sezdim. Va so'z boyligim ko'paygan, juda ham ko'p. Oldin ishlatmagan narsalarimni ishlatishni boshladim, so'zlanib. Va bitta noto'g'ri narsani ko'rishim, shu Shvetsiyaga yangi keladigan odamlarga, bu ota-onalar bolalariga qarab, o'zbek tilini unutyapti deb yaxshi narsa deb bilishadi. Shved tilini o'rganib, o'zbek tilini esidan chiqarib yuboryapti. O'zini esidan chiqarib yuboryapti deb xursand bo'lishadi. Bu narsani juda ham noto'g'ri deb bilaman. Chunki qanaqa qilib odam o'zini unuta oladi? Axir bo'ladi, bo'lib ketayotganligiga qanaqa qilib ota-ona xursand bo'la oladi? Tushunaman, yangi til o'rganyapti, lekin men uchun bu juda ham noto'g'ri narsa deb bildim. Ayniqsa shu o'zbek tilini ko'proq o'rganib, o'zbek tilida ko'proq kitob o'qishni boshlaganimdan keyin shu narsani sezdim. Va inshaalloh hamma shunaqa men ko'rgan, men o'rgangan narsalarimiz hammaga shunaqa o'rgana olishga inshaalloh niyat bo'lsin.